Akalar, sizlarga ham mollaring xuddi mana shunaqa molmi? Mana qarang, novozlar, buqalar o'tni yemagan. Qorni och, lekin oxirida hech narsa qolmagan, lekin o'tlarni chiqarib tashlagan mana bunday bedalarni. Bedalarni chiqarib tashlagan, yemasdan hozir biz bularni o'tkazib ko'rsatib beramiz. Akalar, hozir mana shunday mana buni yechimini qilamiz. Mana buqalarga mana buni maydalab drabilkadan o'tkazib beramiz. Ha, jonivor. Akalar, mana bedani olib keldik. Mana qalin beda ekan, o'zi ham qalin boyali ekan. Xuddi shu drabilkadan o'tkazib, hozir mollarga beramiz, keyin reaksiyasini ko'ramiz mollarni. Mollarni ham qorni ochib ketdi. Akalar, mana ishlab ko'rsatyapmiz. Mana bu bedamiz. Mana shunday holatda bedamizni chiqqani mana. Mayda qilib mollarga zo'r qilib beriladi. Xuddi shunday holatda chiqarib beradi. Akalar, keyingi chiqargan narsamiz mana bunday somonlarni chiqaryapmiz. Bug'doy somon. Mana chiqarganini ko'rsanglar bo'ladi. Mana shunday somonni mana shunday holatda keltirib berdi. Zo'r drabilka. Chiqarishlari akalar vaqti zo'r. Sifatiga ham ishlashlari bor. Akalar, mana buqalarimizga xuddi o'shanda yerga to'kilib yotgan bedalarni olib turib, mana shunday drabilkadan o'tkazib beryapmiz. Ha, jonivorlar, yeyishini qarang bular. Bitta suv bersa bo'ldi endi. Suv bilan zo'r ketadi. Endi umuman ortiqcha nishxo'tlarsiz zo'r qilib yeydi nasib bo'lsa. Va yegani ham o'zida yuqadigan bo'ladi. Xuddi shunaqa drabilkalardan sizlarga ham kerak bo'lsa, akalar pastdagi nomerlarga qo'ng'iroq qilsanglar bo'ladi, bemalol. Ha, jonivor. Akalar, rezultatni ko'ryapsizlarmi? Solyani yeyman deb turibdi, oxirida hech narsa qolmagan. Solyani yeyman deb turibdi bular. Buqalar. Tukkan, bitta ham tukmagan. Hammasini yeb, tugatib bo'pti. Hali hech qancha vaqt bo'lmabdi solganiga, hali yeb bo'lgan hammasini. Bitta endi suv beriladi, yana bitta orqasidan xuddi shunday beriladi. Akalar, mana shu somon bo'ladi, mana shu 5 ta pressni uzum o'tkazib, mana ishlatilisha. Uzumni uyimga ishlatishga mana shundan oldim, mana buqalarim uchun, novozlar uchun mana shundan oldim, mana bau drabilkadan. Mana akalar, zo'r uzumni uyimga olgandimda shunaqa olyapman. Sizlarga ham tavsiya qilaman akalar. Mana somonni maydalash. Hozir endi navbat men bedani maydalayman. 3 ta beda, 2 ta beda, bitta sholi ham bor. Sholini ham maydalab ko'rsatish uchun olib keldim. Bitta sholi topib olib keldim. Mana shuni ham maydalaymiz hozir. Akalar, mollarimizga bitta mana bunday suv berib olamiz. Keyin orqasidan hozir somonni beramiz. Akalar, mana o'tkazishini ko'rib olinglar. Mana sholiniki, mana bu beda tomon somon. Quruq bug'doyning somoni bo'ladi. Akalar, mana pichoqlar ko'rinishi. 12 ta mana bunaqa pichoq, 12 ta kesuvchi pichoqdan va 8 ta mana bunday molatkoy. Bu donni ham maydalaydi. Burimiz donni ham maydalaydi. Mana buni mayda setkaga qo'yib turib alishtiriladi, keyin donni ham maydalab ketaveradi. Akalar, drabilkamiz 4 kilovatli motor bilan jihozlangan, avtomat shitlari bor. Mana bunday ko'rsatib turadigan datchiklari ham bor. Drabilkamizning narxiga keladigan bo'lsa, drabilkamiz aksiya narxida 2.700.000 dan shu videoda ko'rib turib, kommentariyasida Bau so'zini yozib qoldirganlarga mana shu drabilkani 2.700.000 dan qilib beramiz. Agar 12 ta viloyatlarga ham dastavkalarimiz bor. Agar dastavka qilish kerak bo'lsa, Pitakgacha dastavkalarimiz tekin. Pitakdan yog'iga o'zingiz olib ketaverasiz. Mashinani gaplashib beramiz, o'zlaringiz olib ketaverasizlar. Mana shu drabilkamizda 100% zavodskoy drabilka bo'ladi.